orqaroq turamiz. O'zi kichkina ekan. Nima hali yotib olsang katta deb o'ylabmi? Qanaqa sakraydi, ey! Yonboshtirib 20 marta sakra. Ha, ketdi. Ha, ketdi. Ey, Bir. bulut! Bir. Zo'r. 10 marta, 20 10 marta, 20 marta ketdi, ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 20 bo'ldi. Qo'ltig'ingda bilmayman nega? Yo'q, uni voy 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 bu bular teshigidagi rasmlarga men yuragim. Iltimos, olish var, boshqa uyga qo'yish yo'q. Astag'firulloh. Bu anaqa rasm, anaqa uyimdagilar ekan voy, unaqa demang. Nima u? Wow.